Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hurmatli obunachilar va YouTube ishqibozlari. Shifokor TV kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, ekraningizdagi notifikatsiya tugmachasini bir marta bossangiz, bizga obuna bo'lasiz. Bizning videolarimizni birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasiz. Hurmatli obunachilar, videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Aziz yurtdoshlar, bugun men sizlarga aytib o'tadigan mavzu bolalarda kuzatiladigan gijja to'g'risida aytib o'tmoqchiman. Bolada gijja borligining alomatlari. Bolalarda gijjalar paydo bo'lishi eng katta xavf-xatarlardan biridir. Organizmda bunday parazitlarning paydo bo'lishi bolaning rivojlanishiga yomon ta'sir ko'rsatishidan tashqari, ovqat hazm qilish tizimidagi ham namoyon bo'ladi. Gijjalar bola bor organizmda qanday tushadi? Bolalarda meda ichak yo'llari mutlaqo himoyasiz bo'lgani uchun uning bu sohadagi ta'sirlarga duchor bo'lishi va yuqtirish imkoniyati kattaroq bo'ladi. Bakteriyalarning bola organizmiga tushishi asosiy variantlari uy hayvonlari, tifotis, ovqat hazgichlari, go'sht, baliq, sut, sabzavotlar va boshqalar orqali. Shuningdek, asosiy sabab bolaning shaxsiy gigiyenasi buzilishidir. Bolalarda gijjalar paydo bo'lgani alomatlari ko'ngil aynishi, so'lak ajralishi, siydik atrofiyasidagi og'riqlar, ich kelishining izdan chiqishi, tez charchab qolish, tez-tez bosh og'rishi, uyqusida tishini g'ichirlatish, bezovta uyqu, dermatit ko'rinishidagi teri reaksiyalari. Bu masalada bolaning va uning oilasidagi boshqa a'zolarning shaxsiy gigiyenasiga rioya qilishi juda muhim hisoblanadi. Shuning uchun bu sizning kun tartibingizdagi eng muhim ishlardan biri bo'lishi lozim. Shuningdek, bolaning uy hayvonlari bilan aloqasini cheklash ham juda muhim hisoblanadi. Agar bunga yo'l qo'yilsa, unda bunga o'xshash aloqalardan keyin gigiyena qoidalariga rioya qilish juda muhimdir. Gijja tushirish uchun qo'llaniladigan tabiiy retseptlar: boymadrom guli, yong'oqning bargi, zanjabil, sumbul, valila, sariq halila hammasidan teng miqdorda olib maydalanadi va har kuni 3 mahal ovqatdan oldin yarim choy qoshiqdan och qoringa kapalansa yoki qaynoq suvga aralashtirib ichilsa gijjalar oson tushadi. Ikkinchisi, bir bosh sarimsoqni tozalab ustiga bir stakan suv quyib past olovda 10 daqiqa qaynatiladi. Suzib olib ustiga ermonning 2,5 stakan suvda qaynatilgan damlamasidan bir choy qoshiq qo'shib quyiladi. Ikkala damlama aralashmasi 1 soat tindirib qo'yiladi va bola hojatga borgandan keyin xona qilinadi. Keyingisi, 10 bo'lakcha sarimsoqni qaynatilgan sut bilan nahorda ichilsa yoki sutsiz oziq ko'proq iste'mol qilinsa, gijjalar va salitsiol tushadi. Keyingisi, bir osh qoshiq dastlabkor guli ustiga 2 stakan qaynatib sovutilgan suv qo'yib, 4 soat og'iz yoki yopiq idishda tindirib qo'yiladi. Kuniga 2-3 mahal ovqatdan yarim soat oldin ichiladi. Keyingisi, o'rtacha kattalikda bir dona piyoz ustiga 1 stakan qaynoq suv qo'yib, bir kecha tindiriladi. Suzib olib, kuniga yarim stakan 3-4 kun ichiladi. Ibn Sino boymadrom gulidan gijjalarga qarshi keng foydalangan. U o'simlik guli talqonning quyuq damlamadan dokadan suzib 1,5 qoshiqdan ichishga tavsiya qilgan. Agar uni och holda 3 mahal choy qilib yoki 6 kun 2 osh qoshiqdan ichilsa ham gijjalar daf bo'ladi. Bu giyoh gijjalarga qarshi o'ta oson tayyorlanadigan va yaxshi shifo beradigan tabiat ne'mati hisoblanadi. Ermon urug'ini asal bilan aralashtirib, 2 kun davomida kuniga 3 mahal ovqatdan 1,5-2 soat oldin iste'mol qilinadi. Bundan 1 kun oldin parhez qilib, surgi dori ichiladi. 2 kundan so'ng kechqurun yana surgi dori ichiladi. Kattalar urug'dan 4 kg yedilar, bolalar esa 1-3 yoshgacha 0,25-0,75 gramgacha, 4-6 yoshgacha 1-1,5 gram, 7-9 yoshgacha 1,75-2-2,5 gram ichiladi. 10-14 yoshgacha 2,5-3,60 gram ichiladi.
15 yoshdan 16 yoshgacha 4 gramdan beriladi. Diqqat! Ushbu tabiiy retseptlarni qo'llashdan oldin shifokor bilan maslahatlashishni unutmang. Hurmatli obunachilar, videolarim sizlarga yoqqan bo'lsa, bizni qo'llab-quvvatlash maqsadida like bosing. Bizni videolarimizda yangi bo'lsangiz, ekraningizdagi podpisatsiya tugmachasini bir marta bossangiz, bizga obuna bo'lasiz va bizni videolarimizni birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasiz. Sizlarni qanday kasalliklar qiziqtirsa yoki qanday kasalliklar bezovta qilayotganligi to'g'risida kommentariyamga yozib o'tsalaring, qo'limdan kelgancha yordam berishga harakat qilaman. Videolarimizda xato va kamchiliklar bo'lsa, uzr so'raymiz. Shifokor tivini kuzatib boring, sizlarga kundan-kunga qiziqarli va foydali videolar tayyorlab taqdim etishda davom etaman. E'tiborlaring uchun rahmat hammaga. Keyingi videolarda sog' omon ko'rishguncha omon bo'ling.